Prezident Toshkent shahridagi bir qator obyektlarga bordi, mahallalarni aylandi. Rayonda bitta ko'chani chiroyli qilib qo'yish bilan cheklanib qolsak, mahalla bizdan norozi bo'ladi. Ramazon kunlarida qilingan xayrli amal. Davlat rahbari Muruvvat internet uyidagi nogironligi bor bolalar holidan xabar oldi. Humo arenada bo'lib o'tgan Navruz shodiyonasi. Bizda mamlakatning asosiy bayram tadbiridan eksklyuziv lavhalar bor. Ketibman, zaps bormi? O'zbekiston Respublikasi prezidenti sahnaga qaytishimiz kerak tezroq, chunki bugun haftaning shu va boshqa muhim voqealari haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Efirda Yangi zamon dasturi, studiyada men Jahongir Olimov. Yakuniga yetib borayotgan haftada bahor faslining eng go'zal ayyomi, sharqona yangi yil sanalmish Navruz mamlakatimiz bo'ylab keng nishonlandi. 21 mart sanasida poytaxtimizdagi Humo Arena majmuasida asosiy bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Unda prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, butun xalqimizni Navruz ayyom bilan tabrikladi. Biz odatdagidek jarayonlarni bevosita kuzatdik va bu gal ham mamlakatning bosh bayram tantanasidan siz hali hech qayerda ko'rib ulgurmagan eksklyuziv lavhalarni namoyish etmoqchimiz. Diqqat bilan tomosha qilish tavsiya etiladi. 21 mart poytaxtimizdagi Humo Arena majmuasi bahoriy ko'rinish kasb etib gullarga burkangan. Boisi ushbu manzilda bugun Navro'zga bag'ishlangan mamlakatning asosiy bayram tantanasi bo'lib o'tadi. Biz dastlab sahna ortidagi jarayonlarni kuzatishga qaror qildik. Bir. Humo Arena majmuasi juda ham katta hududni egallagan. Biz sahnani ortiga kiriladigan joyini qidiryapmiz hozir. Mana shu yerdan bo'lsa kerak, kirib ko'ramiz. Va biz to'g'ri joyga keldik, sahnani ortidamiz hozir. Toy bo'yida yo turgan yigit, osiz ko'zin osiz kenig. Toy bo'yida yo turgan yigit, osiz ko'zin osiz kenig. Aytib o'tganimdek, biz Navro'z bosh bayram tantanasi bo'lib o'tayotgan Humo Arena majmuasining sahna ortidamiz. Aniqrog'i hozirgina sahnaga chiqdik va qo'limdagi 360 gradusda tasvirga oladigan ushbu kamera biz turgan nuqtadan ushbu majmuaga tashrif buyurgan minglab yurtdoshlarimizni ko'rsatib bera olyapti nazarimda. Bayram tadbiri boshlangunicha hali vaqt bor. Biz esa fursatdan foydalanib, sahna ortidagi asosiy tayyorgarlik jarayonlarini kuzatish uchun majmuaning birinchi qavatiga tushdik. Ha, mana mamutdan tushib ko'ramiz, davay. Adashib qolmasak bo'ldi ishqilib. Menimcha sahna ortiga keldik. Hozir nimani kuyladingiz hozir? Qormenga assalomu alaykum. Guldana qo'shig'ini kuyladim. Endi bizda Surxondaryoda ko'proq bu qo'shiqlar baxshilar tomonidan ijro qilib kelingan. Siz nechi yoshdasiz? Assalomu alaykum. Men 80 ga boryapman endi. Ha. Umuman o'xshamaysiz. Onam bor 112 yoshdalar. Qoyil. Mana shu yoshda ham shunaqa titik bo'lish uchun, bemalol raqslarga tushish uchun nima qilish kerak? Raqslarga tushish uchun avvalo yurtni sevish kerak, vatanni sevish kerak. Shundan nisbatan ishtiyoq paydo bo'ladi. Sizlar chiqishingiz qachon? 28-nomerda. Faqat bittami? Ikkita. Boshida birinchi biz maysob chiqib beramiz. Azgina keyin. Shu ana. Qani, ko'rsatingchi menga maysa. Ya bu yerda sumalikni maysasi. Bu tabiiymi? Tabiiy. Ha, tabiiy ekan. Bir bilan ikki narasi. Siz bu yerdan birdan. Qorda ochib qaraydi. Qormanglar. Kayfiyat a'lo darajada, bayramona. Ertalab mana sevimli kun ko'rsatuvida, sevimli telekanalda 2 soat yurtdoshlarimizga xizmat qildik. Mana endi bu yerdamiz do'stlar.
guvoh bo'lganingizda. I tut i tam deydi. Ha, figura tam, figura tut, figura zdes, figura vex. Figaro deganda, xullas aziz do'stlar. Sizlar bilan biz bo'lyapmiz. Namangandan tashrif buyurganmiz. Folklor jamoasi qolaversa doirachilar. Ustozlarimiz ijro etgan Toshpolta oshiq spektaklidan bitta chiroyli kulgili komediya sahnasini olganmiz. Xudo xolisa tomoshabinlar mazza qilishadi. Endi hozirda yurtboshimiz juda ham mahallaga juda katta e'tibor beryaptilar. Biz hozir 14 kishi butun har turli tumanlardan, viloyatlardan kelgan raislar bo'lib chiqyapmiz. Shu yerda mahalla raisi. Ha, mahalla raislari bo'lib chiqyapmiz. Mahallada bo'layotgan ishlarni hammasini sahnada bir 15 minut jarayonda gapirib beramiz. Bayram dasturini jajji bolajonlarning ishtirokisiz tasavvur etib bo'lmaydi albatta. Qalaysizlar? Yaxshi. Kayfiyat qanday? Zo'r. Hayajonlanmayapsizlarmi? Yo'q, мы много раз выступали. Nimani ijro etasizlar? Navro'z bayram. Aytib beringmi? Ashulami? Ashulasizmi? Davay, bitta qisqa. Olma olcha o'rigaymiz, necha ko'cha tegamiz. Endi sahnaga qaytishimiz kerak tezroq, chunki marosim boshlanishiga oz fursat qoldi. Biz prezident kirib boradigan yo'lakni qarshisidamiz. Hozir birozdan so'ng uni batafsil ko'rsatamiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev Humo Arena majmuasiga tashrif buyurgach, ushbu eshikdan kirib keladi va mana bu yo'lak bo'ylab yurib o'tib sahnaga chiqadi va siz ko'rib turgan mana bu minbardan nutq so'zlaydi. Butun O'zbekiston ahlini, yurtdoshlarimizni Navro'z bayrami bilan tabriklaydilar. Biz majmua bo'ylab uzoq masofa bosib o'tib, bu gal bayram dasturining eng muhim nuqtasiga keldik. Ketdikmi? Zapis bormi? Biz aynan mana shu zinalar orqali tepaga ko'tarilamiz va bu joy juda ham muhim bugungi marosimning, bugungi Navro'z shodiyonasining yuragi deya atalishi mumkin bo'lgan nuqtadamiz. Aynan mana shu manzildan, mana shu nuqtadan, demak, bugungi bayram tadbirining rejissyorlik ishlari, qolaversa ayrim texnik ishlari boshqariladi. Bu yerdan aytib o'tganimizdek, barcha texnik jarayon, shu jumladan chiroqlar ham boshqariladi. Chiroqlar soni esa bugun juda ko'p. Qancha? Больше 500 единиц оборудования здесь висит. И уже tayyorsizlar. Да, полностью готовы. Konsert dasturi davomida ijro etiladigan musiqalar ketma-ketligi ham ayni mana shu nuqtadan nazorat qilinadi. Dasturimizda 40 ta trekimiz bor. Xudo xolisa, biz tayyormiz, komanda kutibmiz. Rejissyorlarga imkon qadar xalal bermaslikka harakat qilamiz. Biz ovoz bo'yicha mas'ul mutaxassislarni ham savolga tutdik. Здравствуйте, господин Йосис, как вы? Отлично всё. Спасибо, празднично. Как всегда, всё отлично. Мы готовы, полностью ждём команду. Bugun ko'pmi kolonkalar? Ko'p. Qancha taxminan? Bu 50 kilovatlik. Solishtirganda Kongress holdagi qulayroqmi yoki Humo Arena? Ikkalasi ham qulay. Ishlashga ikkalasi ham o'zgacha. Qiyinchiligi bor, qulay. Nodirxon aka, sizni biz qidirib topdik, hormang. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Tadbirni boshlanishini qancha qo'yamiz sizdan biz? To'ppa to'g'ri, prezident administratsiyasining protokol xizmati xodimlari yonimga kelgandan keyin bilsa bo'ladi, to'g'riroq. Qarshi bo'lmasanglar, biz ham shu yerdan kuzatamiz. Xursand bo'lamiz. Endi boshlaymiz, xudo xohlasa. Bu dori hisoblar sharmada qo'ysa, qalbdan panoh qilasiz. Alloh taolo. Tadbir suxandonining yoniga prezident protokoli xizmati xodimlari kelgani, minbarga esa davlat rahbarining bayram nutqi matni keltirilganidan bilish mumkinki, boshlanish fursati juda yaqin. Mikrofon yoqilyapti. Va nihoyat, barcha kutgan e'lon. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich aytgandek, Navro'z bayramining rejissyorlik pulti qismidamiz. Hozirgina tadbir suxandoni prezident ushbu majmuaga tashrif buyurganini e'lon qildilar. Davlatimiz rahbari esa ko'rib turganingizdek sahnaga chiqdilar va ushbu majmuaga tashrif buyurgan yurtdoshlarimiz bilan juda samimiy iliq salomlashyaptilar va davlatimiz rahbari bir necha soniyalardan so'ng nutq so'zlaydi. Ushbu nutq boshlandi. Assalomu alaykum aziz va muhtaram vatandoshlar. Uzoq yaqindan tashrif buyurgan hurmatli mehmonlar. Siz qadrdonlarimni, ko'p millatli butun O'zbekiston xalqini, barchamiz sog'inib kutgan
Navruzlu alam bilen samimi mübarakbat etişten gayet bahtiyar mən. Bu kabi tadbirlar jiddiy va uzoq tayyorgarlikni talab etadi. Bayramga tayyorgarligimiz bir oy oldin boshlandi bizga. Endi bizni boshida rejamiz bo'yicha Yangi O'zbekiston bog'ida bo'lish kerak edi, lekin ob-havo sababli Xumariyaga ko'chirildik. Shuning hisobiga Xumariyaga biz 10-martdan keyin ko'chdik. Asosiy bayram tadbiri o'tkaziladigan manzil borasidagi o'zgarishlar haqida prezident ham o'z nutqida to'xtalib o'tdi. Albatta, bugungi shodiyona bayramni el yurtimiz bilan muazzam Yangi O'zbekiston bog'ida o'tkazishni niyat qilgan edik. Lekin hammamiz ko'rib turibmiz. So'nggi kunlarda havo ham sal sovib, harorat biroz pasayib qolgani uchun mana o'zlaring ko'rdilaring kechasi bilan obrahmat yomg'irlari bilan osmondan rizq-rus qutqaraka yog'moqda desak, bu ham adolatdan. Hammamiz bu holatni shukronalik bilan qabul qilamiz. Mana shu muhtasham saroyda turib barchangizga eng ezgu va samimiy tilaklarimni izhor etishga ijozat bergaysizlar. Bayram tadbirida xorijiy davlatlarning elchilari, xalqaro tashkilotlar vakillari ham ishtirok etdi. Shu bois O'zbekiston prezidentining nutqi xorijiy tillarga tarjima qilib borildi. Направлено 36,5 триллиона сумов и 460 миллионов долларов. All that the youth of the country actively participate, win prizes. Biz nutq yakunlanganidan so'ng tarjimonlarni savolga tutdik. Qalay bo'ldi o'zi, mayli qisqa. Keling, qo'ya qoling, direktorimizga. Biz anaqada ishlaydigan. Bilaman, shuning uchun ko'rsatmoqchimiz-da, umuman ko'rsatilmadi. Avvaliga intervyu berishni istamagan ushbu o'ta mas'uliyatli vazifa egalari tarjima jarayoni qanday o'tgani haqida qisqacha fikr bildirishdi. Yaxshi o'tdimi o'zi? Zo'r o'tdi. Yaxshi. Tabrik. Nechtan chiqish holatlari ham bo'ladi odatda? Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Shu paytda qiyinchilik tug'dirmaydimi? Qiyinchilik tug'dirmaydi, nimaga? Chunki mavzuni ichidamiz. Mavzudan xabardor bo'lganingizdan keyin uni o'sha tarjima qilib ketaverasiz-da. Qaysi tilda bo'ldi siz tarjimangiz? Meniki ingliz tilidan. O'zbek tilidan ingliz tiliga qilamiz-da. O'zi ikkita rus va ingliz tili bo'ldi. Hozir endi diplomatik korpus vakillari orasida rus zabonli bo'lgani uchun va ingliz zabonli bo'lgani uchun ikkita tilda tarjima qilib beramiz. Davlatimiz rahbarining tabrigi yakunlanganidan so'ng bayram shodiyonasi katta konsert dasturi bilan davom etdi. Hayolimda sen unutma aslo. Tabibim, tabibim, tabibim. Humo Arena majmuasida bo'lib o'tgan Navro'z bosh bayram tantanasi yakunlanish arafasida va hozirgina eng so'nggi final qo'shig'i Xush kelding Navro'z nomli qo'shiq ijro etildi. Va guvohi bo'lganingizdek Humo Arenaga tashrif buyurgan yurtdoshlarimiz, minglab yurtdoshlarimiz ushbu qo'shiqni katta hayajon bilan tik turgan holatda tomosha qildilar. Prezident Shavkat Mirziyoyev esa, demak, o'z o'rinlaridan turgan holda barcha yurtdoshlarimizga yana bir karra o'z salomlarini yo'llamoqdalar. Tantanadan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Navro'z saylida bo'lib, milliy madaniy markazlar, folklor etnografik jamoalar chiqishlarini kuzatdi. Humo Arena'da bo'lib o'tgan Navro'z shodiyonalari yakuniga yetganidan so'ng davlatimiz rahbari majmua yonida tashkil etilgan ko'rgazma bilan ayni daqiqalarda tanishmoqda. Ushbu ko'rgazma yurtimizdagi milliy madaniy markazlar tomonidan tashkil etilgan bo'lib, unda mamlakatimizda istiqomat qiluvchi turli millat va elatlar vakillari, shu jumladan turkiy xalqlarining Navro'z bilan bog'liq bo'lgan qadriyatlari, urf-odatlari, milliy liboslaridan tortib, hunarmandchilik namunalari ham namoyishga qo'yilgan. Davlatimiz rahbari milliy madaniy markazlarning ko'rgazmalari va kuy-qo'shiqlarini ham tomosha qildi. Turli millat vakillari bilan samimiy suhbatlashib, ezgu tilaklarini bildirdi. Только Батиш, Батиша. Мы, ребята, Наврузята. Мы весны красные внучат. Это масленица красная, а у нас девчонка классная. Вот пришла к нам с пирогами и блинами и грибами. И сегодня как один скажем мубарак ой сын. Jahongir Olimov, Sanjar Shermuhammadov, Yangi zamon dasturi uchun. Navro'z bayramimiz qutlug' bo'lsin. Rahmat, sizlarga ham bayramimiz qutlug' bo'lsin. Rahmat.
Yakuniga yetib borayotgan hafta mamlakatimiz hayotida muhim voqealarga boy bo'ldi. Davlat rahbarining tig'iz ish grafiki dushanba 18-mart kuni bo'lib o'tgan qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sanoatida investitsiyalarni ko'paytirish va eksport hajmini oshirish masalalari yuzasidan video selektordan boshlandi. Seshanba 19-mart kuni esa prezident Toshkent shahri bo'ylab bir qator sanoat va ijtimoiy soha obyektlariga tashrif buyurdi, mahalladagi bunyodkorlik obodonlashtirish ishlari bilan yaqindan tanishdi. Biz esa jarayonlarni bevosita kuzatdik. On 19 mart, seshanba. Prezident Shavkat Mirziyoyev poytaxtimizdagi bir qator obyektlarga borish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari dastlab Toshkent shahridagi quyuv mexanika zavodiga tashrif buyurdi. 40 gektardan ziyod maydonli ushbu zavod bir paytlar to'liq ishlamay, past rentabelli bo'lib qolgan edi. Shu bois O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tasarrufiga o'tkazilib, 2013-yilda modernizatsiya qilindi. So'nggi yillarda mahalliylashtirish jadal kengayib, uning iqtisodiy samaradorligi yanada oshdi. Bugun majmua yiliga 1200 ta yuk vagoni ishlab chiqarish va 1500 tasini ta'mirlash quvvatiga ega barqaror korxonadir. Davlatimiz rahbari bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar ehtiyot qismlarini ko'zdan kechirdi. Zavodda yuk vagonlari qurish, mexanika yig'uv, g'ildirak yig'uv, quyuv, ta'mirlash, temirchilik va presslash, tayyorlov va komplektlash kabi 26 ta sex bor. Prezidentimiz majmua bo'ylab yurib, ulardagi ish jarayonini ko'zdan kechirdi. Shundan so'ng prezident korteji poytaxtimizning Sergeli tumani tomon harakatlandi. Davlat rahbari bu yerda tashkil etilayotgan yoshlar bog'iga keldi. Poytaxtimizning Sergeli tumanida tashkil etilayotgan yoshlar bog'i 75 gektardan ziyodroq maydonni egallaydi va bu yerda yashil hudud uchun ham kattagina joy ajratilgan. Bugun 19-mart kuni Toshkent shahar faollari, jamoatchilik, parlament, hukumat vakillari bilan birgalikda mazkur hududga 1000 ga yaqin ko'chatlar o'tkazildi. Marosimda prezident Shavkat Mirziyoyev ham shaxsan ishtirok etdi. Bu bog'lar shunday bog'lar bo'lsinki, xuddi Zulfiya opam aytgandek shunday barakali bo'lsin. Bir paytlari yangi O'zbekiston bog'ini ekkanimizda hech kim ishonmagan edi shunday bog' bo'lishiga. Hammamiz mana ulug' ayyom kunlari, Ramazon oylarida, Navruz oylarida hayotimizni ertangi kunimizni o'ylab, farzandlarimizga, nevaralarimizga mulk bo'lib qolish uchun ekamiz. Hammalaringa katta rahmat. Mana bismillahir rahmonir. Ma'lumki, prezident tashabbusi bilan 2021-yildan buyon yashil makon umummilliy loyihasi amalga oshirilmoqda. Jumladan, ekologik vaziyatni yaxshilash maqsadida Toshkentning yashil belbog'i tashkil etilyapti. Yoshlar bog'i shu xalqaning muhim bog'ini bo'ladi. Ushbu bog' 76 gektarga yaqin hududni egallagan bo'lib, bu yerda ko'plab tematik hududlar bo'ladi. Bolalar uchun, yoshlar uchun, ochiq havoda aylanish uchun, sport turlarini shug'ullanish uchun va eng asosiysi bu yerda O'zbekiston 2030 strategiyasini ham aks ettiruvchi hudud bo'ladi. Men o'ylashimcha, albatta bu yoshlarimizga juda ham qiziq bo'ladi avvalambor va ikkinchi tomondan biz shu O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarni ham shu yoshlarimiz chuqurroq anglash uchun imkoniyatlar yaratib beramiz. Shu kuni davlatimiz rahbari Toshkent yo'lovchi vagonlarini qurish va ta'mirlash zavodini ham borib ko'rdi. Mazkur zavodda 16 turdagi yo'lovchi vagonlari ishlab chiqariladi va ta'mirlanadi. O'tgan yili korxonada 32 ta yo'lovchi vagoni tayyorlanib, 319 tasi ta'mirlangan. Muhimi, kooperatsiya orqali ehtiyot qismlarining 70% mahalliylashtirilgan. Umuman, avvalgi yillarda 300 dan ziyod yo'lovchi va texnik xizmat vagonlari ishlab chiqarilib, 50 dan oshig'i eksportga yuborilgan. Bundan tashqari 112 ta metropoliten vagonlari modernizatsiya qilingan. Prezidentimiz vagonlarga chiqib ko'rdi, ularning dizaynini o'zgartirish yo'lovchilarga qulayliklarni oshirish zarurligini ta'kidladi. Elektr poyezdlar tarmog'ini kengaytirib, aholi ko'p tumanlarga olib borish, sohaning alohida generatsiya quvvatlarini tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shu yerda zavodda rejalashtirilayotgan yangi yo'nalish, elektr va metropoliten poyezdlari loyihasi ko'rib chiqildi. Shuningdek, Toshkent Xiva yo'nalishiga qo'yiladigan tezyurar poyezd haqida axborot berildi. Prezidentimiz bu haqda 2022-yilda Xorazmda Jaloliddin Manguberdi haykalining ochilish marosimida aytgan edi. Bu uchun Janubiy Koreyaning Hyundai Rotem
Turizm kompaniyasidan yuqori tezlikdagi elektropoyezd olib kelinishi mo'ljallangan. 7 vagonga ega elektropoyezd 351 ta o'rindiqqa ega bo'ladi. Soatiga 250 km tezlikda harakatlana oladi. Davlat rahbari kelgan navbatdagi manzil poytaxtimizning Yakkasaroy tumanidagi Dilbuloq mahallasi bo'ldi. Prezident mahallaga kiraverishda o'ziga hamrohlik qilayotgan jurnalistlarga ko'zi tushdi va ular bilan salomlashdi. Prezident qor haqida so'z ochgani bejiz emas, chunki jurnalistlar bilan oxirgi muloqot davlat rahbarining Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumaniga tashrifi chog'ida bo'lgan edi va o'sha kuni noqulayroq ob-havo kuzatilib, qor yoqqan edi. 1-yanvardan boshlab qancha majlis qilgan bo'lsam, maqsad bitta. Endi ham bo'lsa davlat tizimi pastda ishlasa natija bo'ladi. Dilbuloq mahallasiga qaytadigan bo'lsak, bu yerda 6700 nafardan ziyod aholi yashaydi. Mahalla xizmat ko'rsatish va ishlab chiqarishga ixtisoslashgan. 300 ga yaqin savdo, sanoat va xizmat ko'rsatish shoxobchalarida mahalliy yoshlar va ayollar ishlamoqda. Maktabgacha ta'lim tashkiloti, oilaviy poliklinika, ixtisoslashtirilgan sport maktabi, pedagogika instituti filiali faoliyat yurityapti. Aholini tadbirkorlikka jalb qilish uchun 23 ta loyihaga kredit va 10 ga yaqin fuqaroga subsidiya ajratilgan. Xususan bu yerda tikuvchilik sexi, go'zallik saloni, poligrafiya va kompyuter xizmatlari, kutubxona, oziq-ovqat va qandolat do'konlari tashkil etilgan. Biz tikuvchilik sexidagi ish jarayonini kuzatdik. Korxonamiz 2020 yilda tashkil topgan. Ayni karantin davrida hamma ishsiz qolganda, men ham ishsiz qolganman va ayollar daftari e'lon qilingan o'shanda va undan hokimiyatimiz tomonidan 13 million 500 ming kredit ajratildi. U kreditga men zamonaviy 3 ta tikuv mashinalarini xarid qildim. Tashlandiq bir xonali joyi ijara shartnomasi asosida oldim va ishni boshladim. Bolalar buyumlarini ishlab chiqarishni boshladim. Boshida hamma hayron bo'ldi. Kimga kerak bu bolalar buyumi? Hech kim tushunmadi, chunki bolalar yotog'i, bortiklar oldin bizda unchalik rivojlanmagan edi. Oldin xorijdan kirib kelgan bu mahsulotlar. Endi o'zimizda ishlab chiqaramiz. Aynan toza 100% paxtali matolardan bolalarimiz uchun buyumlar ishlab chiqaramiz. Man deb boshlaganman. Mana 2024-yilga kelib, o'sha 2 ta mashina 10 tadan oshdi, 2 ta shogirdam 16 tadan oshdi. Unda uyda o'tirib ishlaydigan ayollar, ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollar, o'zini o'zi band qilgan ayollar, farzandini oliygohlarda o'qitayotgan ayollar, nogiron ayollar, mahallamizda yashovchi hunarga qiziqqan yoshlar, talaba qizlar o'z faoliyatlarini olib borishadi. Prezident ushbu sexda ham bo'lib, bu yerdagi jarayonlarni ko'zdan kechirdi. Sex rahbari va u yerda ishlayotgan xotin-qizlar bilan muloqot qildi. Biz ushbu korxona rahbarining prezident bilan muloqotdan keyingi taassurotlari bilan ham qiziqdik. Qanday bo'ldi? Zo'r bo'ldi. O'zim tasavvur qilmagan darajada hozir mana hayajonli daqiqalarda turibman. Prezidentimiz keldilar, qo'limizdan ushlab bizga oq yo'l tilab, xudo xohlasa kelajakda bundan ham zo'r ishlashimiz uchun oq yo'l tiladilar. Endi men xudo xohlasa so'z beraman, jo'sh urib yana ham kelajagimiz ravnaqiga hissamni qo'shishga va yana ham ish o'rin yaratib, eksport darajasini oshirib, xudo xohlasa, mana o'zbek ayoli nimalarga qodirligini chet ellarga ko'rsatish, xudo xohlasa. Davlatimiz rahbari Dilbuloq mahallasiga tashrif buyurgan vaqtda mahalla guzarida mana bunday tosh qozonlarda sumalak pishirilayotgan edi. Prezident ham sumalakni pishirish jarayonida ishtirok etdi, qozonni kovlagan holatda yaxshi niyatlar, duolar qilindi. Ilohim, o'tgan kelsin. Davlatimiz rahbari doshqozon atrofida mahalla ahli bilan samimiy suhbatlashdi. 9452 ta mahallamiz bor. Lekin bitta rayonda bitta ko'chani chiroyli qilib qo'yish bilan cheklanib qolsak, mahalla bizdan norozi bo'ladi. Bir paytlari uyimizni podvallarida yurib bo'lmasdi. Zaxiga chidab bo'lmasdi. Va hozir o'zgarish bormi? Bor, katta o'zgarish. Bugun qanday qilib kichkina-kichkina korxonalarni birini ikki qilib, mening maqsadim bitta. Shu banklarni xodimlarini ham biriktirib qo'yganim, ishchi joylarni ko'paytirib, imkoniyat yaratib berishimiz shart.
Ana şunda devletti, devletçiligi yokadı adamlar ki. Ana şu Ulug'ayon kunlar bilen sizlerdi tabrikleyin ben. İlahim aylarda sultanı bugün, Ramazan'da kigen hemme dualarımız Xudo taolo ijobat qilsin. Duolarga munosib bo'laylik biz ham mehnatimiz bilan, harakatimiz bilan, shukronalik biz bilan. Prezident shuningdek mahalla yettiligi va mas'ullar bilan muloqot qildi. Mutasaddilar iqtisodiy kompleks faoliyatini mahallalarda tashkil etish, shahar sharoitida odamlarni ish bilan ta'minlash vazifalari to'g'risida axborot berdilar. Muborak Ramazon kunlarida bemorlar, alohida e'tibor va parvarishga muhtoj bo'lgan insonlar holidan xabar olish xalqimizga xos bo'lgan yuksak insoniy fazilatlardan sanaladi. 19 mart kuni Toshkent shahri bo'ylab bir qator obyektlarda bo'lgan prezident kun yakunida poytaxtimizdagi nogironligi bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan 1-sonli muruvvat internat uyini ham borib ko'rdi. Davlat rahbari ushbu muassasada tarbiyalanayotgan bolalar holidan xabar oldi, ularning mashg'ulotlarini kuzatdi, o'zlari bilan samimiy muloqot qildi. Muruvvat uyida yashayotgan iqtidorli bolalar. Tarbiyachilar ularning iste'dodini qanday shakllantiradi? Tarbiyachilik yozadi, enigilik yozdim. Oyjonisiga, ya'ni bizani rahbarimizga aytdi Oyjon. Bizni ilk she'riy kitobi chop etilgan arxitektura va hunarmandchilik loyihalariga ega bolalar kutib oldi. Asray Hasan bizdi. Hasan bu maskanga 5 yoshida kelgan. Onadan erta yetim qolgan ijodkorning istiroblari uning she'rlarida ham o'z ifodasini topgan. Mening kichkina mehnatimni katta baholashganidan rosa xursand bo'ldi. Shu prezidentimizga atab yozgan she'rimni aytib ber. Ajdodlarning ruhlarini shod etmoqdadir siz. So'zlaganda ulardan eng samimiy so'zlab, ularning ishlarini davom ettirmoqdasiz. Faqat farovonlikni yutuqlikni ko'zlab. Prezident bilan suhbatidan keyin u 18 yoshda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga a'zolikka qabul qilingan eng yosh shoir bo'ldi. Davlatimiz rahbarining Muruvvat uyiga tashrifi u va do'stlari uchun bir umr yodda qoladigan taassurotlar berdi. Bu yoqimli xotiralari fotosuratlarga ham muhrlandi. Bu hayotimdagi juda qadrli, yaxshi ko'rgan rasmim bo'lib qoladi. Men sanday farzandim borligidan faxrlanaman. Sen menga kuch berding. Lavhamizning qolgan qahramonlarini Muruvvat internat uyining ustaxonasidan topdik. Gugur cho'pdan dekorativ uychalar yasayotgan suhbatdoshimizning fantaziyasi kuchli. Uychalarni yoritgichlar eng mayda detallar bilan mohirona boyitganki, haqiqiy ot majmuasining tomoshabinlar tribunasidan tortib, musobaqa manejlarigacha kichik maketga joylashtira olgan. Qoyil svetlari yonarkan. Yonadi. Qoyil oynasi nimadan? Oyna bilan rasmi. Tog'larda bo'ladigan uylarda, tog'da dam olish balkoniga chiqib. A, buni g'oyalarni kim berdi sizga? O'zim yasagan. Kim o'rgatdi bularni? Ustozlarimiz. O'ttigil rasmana o'zimiz onamizdek, otamizdek qarashar amaliga. Mana shunaqa suvenirlar yasab, do'stlarimga sovg'a qilishni xohlayman. Qo'l harakatlaridagi nuqson bu bolalarning qiziqishlariga to'siq bo'la olmagan. Kengay odamlarga hammasiga sovg'a qilib berganmiz. Mehmonlarga homiylarga hammasiga sovg'a qilib bergan. Prezidentga tasbih sovg'a qildingizmi? Nima deb sovg'a qildingiz? O'zim qo'lim bilan yasadim dedingizmi? Juda chiroyli. Bizning mehmonlarimizni iloji boricha hamma sharoitlarni yaxshilab, hayotda ham shu o'rinni topishga harakat qildik. Shavkat Mirziyoyev muassasada bolalarning mashg'ulotlarini birma-bir kuzatdi. Ular bilan suhbatlashdi, mehrini izhor qildi. Haqiqiy mehnat qanday bo'lishdan qat'iy nazar cho'qqilarga chiqadi. Sizlar hech qanday kam joylaring yo'qligidan bu dalolat. Men sizga o'xshagan farzandim borligidan faxrlanaman. Davlat g'amxo'rligi bilan Toshkentdagi ushbu Muruvvat uyi ham yangi qiyofaga kirdi. Qo'shimcha bino qurilgan, eski binolar kapital ta'mirlangan. Har bir bo'lim maxsus xonalar talab darajasida jihozlanib, harakatlanishi qiyin bo'lgan bolalar maxsus aravachalar bilan ta'minlandi. Muassasada ruhiyatida sezilarli nuqsoni bor 4 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarga tibbiy ijtimoiy xizmat ko'rsatiladi. Bugungi kunda 299 nafar o'g'il-qiz vasiylikka olingan. Ularga 334 nafar xodimlar, malakali pedagog, defektolog va shifokorlar yordamlashadi. Kichik suhbatdoshlarimning har biri taqdir taqozosi bilan 4-5 yoshlarda bu yerga kelib qolgan. Bolalar uyidagi o'qituvchi, tarbiyachilar boshqa odamlarning farzandlariga qanday ona bo'ladi? Bu savolga kutilmaganda kameralarga tushib qolgan tasvirlar javob beradi. Mashhidagi Otabek degan bolamizni ko'rgan bo'lsangiz, yaqinda shu bola shamollardi, juda ham qo'rqib ketdim.
Keyin darro tibbiy yordamla ko'rsatilib, azgina ovozlarda o'zgarish bo'ldi. Juda ham xuddi o'zim farzandim isitmalaganda naq qildim-da. Tuzalib yaxshi bo'lib naq qilibdi, keyin xursand bo'lib ketdim. Bu yerda jiddiy kasalliklarga chalingan bolalar yashaydi. Aqli zaiflik, ruhiy kasalliklar uchraydi. Ulardan ba'zilari ota-onalar tomonidan tark etilgan. Umuman tura olmaydiganlari ham bor. Bolalar orasida muassasadagi tinimsiz muolajalar bilan tilga kirganlari yura boshlaganlar ham bor. Muruvvat uyimizda o'zgarish o'zgargan bolalarimiz ko'p. Nutqi yo'q bolalarimiz bor edi. Ichki, faqat ichki nutqi bor edi. Hozir ularda bizaning yutug'imiz 10-15 ta so'zlarni aytishadi. U bizaga pedagoglar uchun katta yutuq. Keyin emeklo guruhlardagi bolalarimiz bor edi. U bolalarimizni ba'zi birlari yurib ketdilar. Farzandimni ko'rib ham xursand bo'laman. Mani farzandim o'zini dunyosida o'ziga o'xshagan bolalar bilan o'ynab kulib yurgani uchun juda ham xursandman. Menga tushuntira olmasdi. Men o'zim o'z ona bo'lib turib, o'zimni farzandimni nima deyotganini, nima talab qilayotganini tushuna olmasdim. Mana ham ona dermikan, ota dermikan, shu gaplarni eshitarmikan men deb o'ylardim. Xudoga shukr kelganimda oyi, ota deb chiqadi yonimga. Men uchun bu eng katta baxt. Bolalar spektaklni zavq bilan tomosha qilishdi. Maza qilib qarsak chalishdi, kulishdi va bajonidil tomosha qilishdi. Rollarda esa ustozlar. Ular bu kasb majburiyatlarini shunchaki bajarmaydi. Boshqalarning g'amxo'rligiga muhtoj bolalarga yurakdan mehr beradi. Mehr manzili. Bolajonlar bu maskanga shunday ta'rif berishadi. Ularning hikoyasidan bilish mumkinki, bolalar bu manzilga chindan mehr bergan. Ularning aksariyati bu yerga kelganda gapira olmagan, qadam tashlay olmagan. Aynan shu yerda tili chiqqan yurishni boshlagan. Siz yangi zamon dasturini tomosha qildingiz. Boshlanayotgan hafta omadli va barokatli kelsin. Omon bo'ling.